Mana Arashan shihozlariga yana bitta qo'zi. Jonivor. Zamir aka, bu nima, nimani bolasi? Бул сайгак деген козу, 1 айдан ашты, 1 ай 1 жума. Сайгак Блондиндин прямой баласы. Энеси болсо 80 менен Корабль, энеси биринчи туут. Бул болсо прямой Блондиндин баласы. Necha oylik bo'ldi? 1 ай 1 жума где-то примерно. Mana. 1 ай 1 жума. O'zini qaranglar, красавчик. Блондиндин түзмө түз баласы. Orqasini o'girib bering, aka. Mana oyoqlari, dumba, hamma yog'i идеальный.